Levinol kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan Python dasturlash tilida kalkulator dasturimizni yaratib ko'ramiz. Va boshlaymiz. Va birinchi bo'lib biza nima qilib berishimizni yozamiz, ya'ni print qilib. Hop, print deymiz. Va Salom men kalkulator dasturiman. Va buni saqlanib qilamiz va dasturiman. Va dasturiman deb yozdik va endi biz bunga bitta o'zgaruvchi olamiz, ya'ni misol uchun mes teng deymiz, ya'ni hop mes teng input qilamiz, ya'ni bu bizga yozishi mumkin bo'ladi va input qilgandan keyin hop birini kiriting deymizda va bu yoqqa plus va minus va plus minus ko'paytirish va bo'lish va ozgina joy qoldiramiz va biz chiroyliroq bo'lish uchun mana bundan foydalanamiz. Va if deymiz, ya'ni agar mes, ya'ni bu mes agar teng bo'lsa, hop teng bo'lsa bulardan biriga, ya'ni misol uchun birinchi bo'lib plus yozamiz. Mes if, ya'ni agar bu teng bo'lsa plusga, hop yana bitta o'zgartirish olamiz, misol uchun teng input, ya'ni u ham yozishga imkoniyat beradi va input deymiz. Va biz bu yoqqa birinchi sonni kiriting deb yozdik. Va bunga yana bitta o'zgartirish olamiz, ya'ni ikkita sonni qo'shadigan qilib. B teng pat ikkinchi sonni kiriting. Va buni ham chiroyliroq chiqish uchun bezaymiz. Juda va bunga ham yana juda. Va yana bitta o'zgaruvchi olamiz, ya'ni ikkalasini qo'shish uchun. Misol uchun s yoki buni yig'indi deymiz. Yoki s deymiz, yaxshiroq bo'ladi va s teng input emas, s teng a plus b deymiz. Va bizda hozir bu qaytadan chiqamiz va biza bundan print s va save qilamiz va yurg'izamiz. Hozir bizda bu o'zimiz o'ylayotgandek chiqmaydi. Hop, misol uchun 12 topildi. Birini kiriting deydi va biz bu yoqqa plus yozamiz. Nimagaki bizani birinchi son plus edi.
Ya'ni biz hali minus ko'paytirishlarni qilganimiz yo'q va plus deymiz. Mana dasturimiz ishladi. Birinchi sonni kiriting 12 24. Bizda nimagadir 12024 chiqdi. Ya'ni bu A ga B'ni qo'shib qo'ygan. Ya'ni hop, bu kiritgan 12 miz va 12 24 qilib yonma-yon yozib qo'ygan. Ya'ni bizga qo'shmagan. Chunki biz bu yerda A'ni haqiqiy sonligini aytganimiz yo'q. Bu yoqqa biz int deymiz. Va buni ham int qilamiz. Ya'ni bu sonligini yozamiz. Va endi save qilib, ya'ni saqlab, yana plus 12 shu boyagida 24 deylik. Mana 36 chiqdi. Endi boshqa amallarni ham qo'shishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni biz o'zimizdan qiynamay buni kopировать qilamiz. Va sekin almashtirib chiqamiz. Va if yozmaymiz, chunki if oldingi darslarimizda o'tib o'tganmiz va if bir marta yozilardi va shuning uchun biz bu yoqqa elif operatoridan foydalanamiz. Bu endi minus bo'lishi kerak. Ya'ni minus bo'lganda minus. Endi buni kopировать qilamiz. Yana ham osonroq bo'ladi. Elif va mana bu yoqqa ko'paytirish yozishimiz mumkin. Xohlasanglar bo'lishinglar mumkin bo'ladi. Va biz buni ko'paytirish qilamiz. Va bo'ldi. Va mana biz yozib bo'ldik va saqlanib qilamiz. Va mana yurg'izamiz. Va birini kiriting deb o'tdi va biz misol uchun plus tanlasak. Birinchi sonni kiriting. 32 va bizga 44 chiqaz beryapti. Buni yana ishlatamiz. Hop, bu yoqqa minus yozishimiz mumkin bo'ladi. Hop, birinchi sonni kiriting. Hop, 12. Buni 9 tek 3. Endi ko'paytirish ishlatamiz. Misol uchun 12 kerak. Mana bizda agar boshqa narsa yozsa, bu yerda xo'sh, bunaqa narsalar yozib tashlaydi va buning uchun biza bu yerda else, ya'ni else operatorini ham qo'shishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni nimadir bo'lganda, ya'ni xo'sh, bu operatorlardan boshqasi uchrab qolganda bizga yordam beradi. Va else deymiz va ikkita nuqta qo'yamiz. Va print deymiz. Bizda bunday operator yo'q deb javob beramiz. O'shanda dasturimiz chiroyliroq chiqadi. Misol uchun ko'plamda bosadi va nimalarga tashishadi. Mana bizda oxirida mana bu qolib ketdi. Shunda biz buni olib tashab, hammasini o'ziga qo'yib chiqamiz. O'shanda nisbatan
yaxshiroq bo'ladi. Ya'ni qo'yamiz. Bu yoqqa ham qo'yamiz. Va buni save qilamiz. Va buni yo'llaymiz. Va endi nimagadir bizada xato bo'ldi. Va mana dasturimiz ishladi. Misol uchun bu yoqqa Behruz yozamiz. Va 12, 32 va kalkulatorimiz ishladi. Endi sizlarga uy ishi, buni sizlar buni yoniga yana misol uchun ildiz topadiganini ham qo'shishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta javobinglarni kommentariyada kutaman. Va shu bilan bizning video tugadi. Comic Crime Underground. Я 2 на 2 рекорд.